Homila o'z vaqtida tug'ilishi uchun nima qilish kerak? Avvalo, vahima qilmaslik lozim. Umumiy ahvolga e'tibor berish kerak. Organizmda suyuqlikning ushlanib turishi, shlar yo'qligini tekshirish lozim. Agar me'yor chegarasidan sezilarli cheklanishlar bo'lsa, shifokor bilan maslahatlashish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ehtimol, tug'ruqxonaga oldinroq yotish talab etilishi mumkin. Agar ahvol yaxshi bo'lsa, tahlillar normal bo'lsa, ona uchun ham, bola uchun ham bir necha kun uyda, odatiy sharoitda bo'lish tavsiya etiladi. Normal kechuvchi homiladorlikda tug'ruqxonaga oldindan borish uchun shoshilish kerak emas. Aks holda, shifokor har xil stimulyatorlarning yordami bilan chaqaloqni shoshiltira boshlaydi. Bu esa doim ham yaxshi emas. Yordam choralari. Yo'ldosh vazifasini qanday bajarayotganini tekshirish lozim. Yo'ldosh muhim a'zo hisoblanadi. Chunki aynan u orqali homila nafas oladi, oziqlanadi, metabolizm mahsulotlarini chiqarib tashlaydi. Homiladorlik davomida yo'ldosh evolyutsiyaning bir necha bosqichidan o'tadi. Shakllanish, o'sish, yetuklik, qarish. Bosqichlarning har birida u ma'lum funksiyalarni bajaradi. Ovqatlanishni kuzatish. Ushbu davrda ko'p miqdorda go'sht, smetana, yog'li tvorog, xamir turishli un mahsulotlari va shirinliklar tavsiya etilmaydi. Yaxshisi qat'iy bo'lmagan vegetariancha taomnomaga o'tish kerak. Bu holda tug'ruqda ishtirok etadigan bo'g'im va mushaklar moslashuvchan, elastik bo'ladi. Mahsulotlardan yangi va quritilgan mevalar, asal, sabzavotlar, suvda pishirilgan bo'tqalar, donlar, dengiz mahsulotlari, yong'oqlar va ko'katlar afzallik berish kerak. Cho'zilish mashqlari. Bu tug'ruqqa tayyorlanishda tavsiya etiladigan maxsus mashqlar hisoblanadi. Har kuni bo'g'im uchun mashqlar qilish, tinchlanishni o'rganish kerak. Homiladorlik davrida ikki xil mashq bajarish juda muhim. Umum rivojlanuvchi mushaklar va boshqa to'qimalarni tug'ruqqa tayyorlashga ko'maklashuvchi va aerobik nafas a'zolarini va yurak faoliyatini mustahkamlovchi mashqlarni bajarish maqsadga muvofiqdir. Nafas olish mashqlari. Bu har kuni toza havoda sayr qilish, suzish yoki suv muolajalari va bevosita nafas olish mashqlarini nazarda tutiladi. Bunday mashqlar barcha to'qimalarni kislorod bilan boyitadi, tinchlanishiga yordam beradi. Bola tug'ilishiga tayyor bo'lganda ona organizmida jarayonni boshlab yuboradigan maxsus moddalar ishlab chiqarila boshlaydi. Ya'ni, chaqaloq onaning istaklari va shifokor hisoblangan sanadan qat'iy nazar muayyan vaqtda dunyoga keladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.